ilgari darsliklarda nomiga farqlar edi. Birinchi muqovaga farqlar edi. 8-sinfga davlat o'qituvchilari, 9-ga komissiya olamiz, 10-11-ga huquqshunoslik deb. Mana bu integratsion jarayon shunday chiroyli nima talqin qilibdiki, barcha fanlarga davlat va huquq asoslari fani deb nomladi. Chunki o'quvchi bir mavzuni o'tgandan keyin 8-sinfga o'tgan, 9-sinfga uni davomligi 10'ga ondan keyin va 11'ga shunday bir jarayon. Birinchidan bu o'qituvchiga yaxshi va o'quvchiga yaxshi. Hozir yangi avlod darsligida o'quv masalalari berilgan. O'quvchi ijodiy yondasha oladi, ushbu vaziyatda tahlil qila oladi va bugun dolzarb bo'lgan masala uni notanish vaziyatlarda qo'llay oladi. Darslik juda sodda. Masalan, bitta mavzu xalqaro huquq normalari degan davlat va huquq asoslari 4-bobiga berilgan. Mana bu jarayonda faqat O'zbekistonni davlat subyekti sifatida boshqa mamlakatlarga aloqasida rasmlar bilan berilgan. Masalan, Yaponiya bilan qanday aloqa bor? Amerika Qo'shma Shtatlari bilan qanday aloqa bor? Germaniya bilan qanday aloqalar bor? Bu ko'rsa, oldingi nimalarga to'ppa-to'g'ri shu olar edi, shartnomani ko'chirib beraydi, uni hatto o'qituvchilar uni bilmas edi. Mana shu holatlar juda chiroyli bo'libdi. O'quvchi kitobi soddaroq berilgan bo'lsa, o'qituvchilar uchun tavsiya etiladigan metodik tavsiya bu kengroq, turli xil pedagogik texnologiyalar bilan boyitilgan, o'shada masalalar bilan boyitilgan. Bu esa o'qituvchiga aynan mana shu murakkab huquq tizimini o'qitishda nihoyatda juda qo'l keladi.